Dasturimiz davom etadi. Sevara e'tibor bering, tasvirlarga shifokorlar bemorlar yoki ularning qarindoshlari tomonidan urilyapti yoki ularga nisbatan ta'zik o'tkazilyapti. Albatta, achinarli holat. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda bemor yoki uni qarindoshlari tomonidan shifokorlarni mana shunday haqoratlash yoki jarohatlash haqidagi xabarlarni ko'pchilik eshitdi. Ba'zilar esa bu holatlarga o'zlari ham munosabatlarini yozib qoldirishdi. Albatta, xo'sh, bu kabi hodisalar nima uchun va nimaga ko'payib bormoqda? Shifokorlarga tajovuz uchun alohida javobgarlik bormi? Muxbirimiz Lobar Mirsoat va mazkur mavzu bo'yicha lavha tayyorladi. Hozir shuni tomosha qilamiz. Afsuski, bemor va uning qarindoshlari tomonidan tibbiy yordam ko'rsatayotgan shifokorlarga nisbatan tajovuz qilish holatlari ko'payib bormoqda. O'tgan davr mobaynida aniqrog'i koronavirus epidemiyasiga qarshi kurash bizga ularning ko'rsatayotgan fidoyiligi va mehnatlarining aslida qanchalik muhim ekanligini anglash imkoniyatini berdi. Ammo o'tgan hafta mobaynida yana poytaxtimizda shifokorni jarohatlash holati kuzatildi. Bu bo'yicha menimcha qonun ishlab chiqish kerak, shifokorlarni himoya qilish bo'yicha. Çünkü shifokorlar juda ko'p mehnat qilishadi, ular o'qishadi. Birovdan shifo topsangiz, u kishiga albatta minnatdor bo'lishingiz kerak, u kishini urish emas baribir. Bizni dardimizga davo bo'ldimi? Biz ham unga yordam berishimiz kerak, uni do'pposlash emas, balki hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak. Achinarli holat. Besh qo'l barobar emas. Ularni qadrga yetadigan insonlar ham bor, qadrga yetmaydigan insonlar o'zini ko'rsatib qo'yadi. Ayni paytda poytaxtimizdagi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining neyroxirurgiya va qo'shma asoratli jarohatlar bo'limining jonlantirish xonalarida 2 nafar shifokorga muolajalar ko'rsatilmoqda. Ularning biri ushbu markazda bemorni tibbiy ko'rikdan o'tkazayotgan paytda kaltaklangan bo'lsa, ikkinchisi shu yilning 26-mart kuni soat 23:43 da Toshkent shahridagi 103 dispetcherlik xizmati orqali chaqiriqqa borgan shifokorga oila a'zolaridan biri sababsiz tashlanib, uning boshiga qattiq jism bilan urib, og'ir tan jarohati yetkazgan. Xo'sh, hozirda har ikkala shifokorning ahvoli qanday? O'tgan hafta davomida afsuski ikkita bemor o'zimizning xodimlar, bittasi xodimimiz va ikkinchisi tibbiy yordamda shifokor bo'lib ishlaydigan bemor bo'lib tushdilar. Bular tan jarohatini hisobiga ikkita bemorimiz ham bosh miyani jarohati bilan tushdi. Bosh miya latishi bilan tushdi. Tez tibbiy yordamda ishlaydigan shifokorimiz bosh miya shishi ham talvasa sindromi bilan yuzi kuzatilyapti. Hozir ularning ahvollari qanaqa darajada? Bugungi kunda ahvoli stabil og'ir. Shu kuni birinchi kuni sun'iy nafasga muhtoj edi. Talvasani qoldirishimiz sababli, miyashini olish sababli sun'iy nafasda olib borildi. O'z vaqtida yordam berildi. Shu o'rinda o'ylanib qoladi kishi. Bunday vaziyatlar ko'payib borayotgan ekan, soha vakillariga alohida himoya va sharoit kerak emasmi? Adolat sotsial-demokratik partiyasi deputatlari ham holatni o'rganib, bunday vaziyatlarni oldini olish uchun qator qonun loyihalari tayyorlangani va muhokamaga kiritilgani haqida ma'lumot berishdi. Ammo bugungi kungacha qonunbuzarliklarga yetarli darajada huquqiy chora ko'rilmay kelinmoqda. Ko'p holatlarda kechirim so'rash bilan yarashtirilgan. Demak, bizningcha deyarli har kuni sodir bo'layotgan hodisaga aylanib ulgurgan tajovuzlarning oldini olishga qaratilgan muhim qarorni qabul qilish vaqti keldi. Lobar Mirsoatova, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.